Torosizdagi sollarga maskaluvchi burchaklarni ko'rsatish uchun biz dastlab torosizni vertikal holatga keltiramiz. Mana siz o'ydagi shaklda ko'rib turibsiz. Sollar o'qi vertikal holatga kelyapti. Musbat sollar yuqorida joylashyapti, manfiy sollar pastda joylashyapti, koordinatlar boshi esa P nuqtada joylashyapti. Yani bu yerda biz barcha sollarga mos burchaklarni topishimiz juda qulay bo'ladi. Yani musbat sollarga mos keluvchi burchaklarni mana vertikal to'g'ri chizgidan foydalanib osongina topishimiz mumkin. Mana pi taqsim 6 ga teng bo'lgan kesimani olamiz, uni aylanaga o'raymiz va markaziy burchak hosil bo'lyapti. Bu markaziy burchak pi taqsim 6 radianga teng bo'ladi. Keyingisi mana pi taqsim 4 ga teng bo'lgan kesimani oldik, uni aylanaga o'raymiz. Aylanaga o'ralyapti. Va markaziy burchak pi taqsim 4 radianli burchak bo'ladi. Keyingisi 1 radian uzunligi 1 ga teng bo'lgan kesimani oldik, aylanaga o'radik. Ya'ni o'ralyapti. Mana hosil bo'lgan markaziy burchak 1 radianli burchak bo'ladi. Keyingisi pi taqsim 3 ga teng bo'lgan burchak, ya'ni uzunligi pi taqsim 3 ga teng bo'lgan kesimani oldik, aylanaga o'rayapmiz. Mana o'raldi. Hosil bo'lgan markaziy burchak pi taqsim 3 ga teng bo'lgan burchak bo'lyapti. Xuddi shu yo'l bilan pi taqsim 2 ga teng bo'lgan burchakni olamiz. Mana kesma pi taqsim 2 ga teng uzunligi, aylanaga o'radik. Yoyning uzunligi pi taqsim 2 ga teng bo'ldi. Mos keluvchi markaziy burchak pi taqsim 2 ga teng bo'lgan burchak bo'lyapti. Uzunligi 2 ga teng bo'lgan kesmani oldik, aylanaga o'radik. Hosil bo'lgan markaziy burchak 2 ga 2 radianli burchak bo'ladi. 2 pi taqsim 3. 2 pi taqsim 3 radianli burchak. 3 radianli burchak mana hosil bo'ldi. Uzunligi 3 ga teng bo'lgan kesmani P nuqtadan boshlab aylanaga o'radik. Mana hosil bo'lgan markaziy burchak 3 radianli burchak bo'lyapti. Va keyingisi pi radianli burchak. Uzunligi pi ga teng bo'lgan kesmani oldik, mana aylanaga o'rayapmiz. Mana o'raldi. Natijada pi radianli burchak hosil bo'ldi. Biz yuqorida musbat burchaklarni ko'rib chiqdik, endi manfiy burchaklarni ko'rib chiqamiz. Mana buning uchun mana manfiy sonlarga mos keluvchi burchaklarni ko'rib chiqamiz. Masalan, minus pi taqsim 6 ga mos keluvchi burchakni ko'rib chiqamiz. Buning uchun mana uzunligi pi taqsim 6 ga teng bo'lgan mana bu kesmani olamiz. P nuqtadan boshlab bu kesmani soat strelkasi yo'nalishida aylanaga o'raymiz. Hosil bo'lgan markaziy burchak minus pi taqsim 6 radianli burchak bo'ladi. Xuddi shuningdek minus pi taqsim 4 ga mos keluvchi burchakni qaraymiz. Mana bu kesmani mana shu nuqtadan boshlab, bu nuqtadan boshlab aylanaga o'raymiz. Albatta bu yerda soat strelkasi yo'nalishida o'raymiz. U holda mana bu markaziy burchak minus pi taqsim 4 burchak bo'ladi. Keyingisi mana minus 1 ga mos keluvchi markaziy burchak. Mana shu kesmani aylanaga o'raymiz. Mana minus 1 radianli burchak hosil bo'ldi. Minus pi taqsim 3 ga mos keluvchi burchak. Mana ko'rib turibsiz. Mana bu kesmani shu nuqtadan boshlab aylanaga o'rayapmiz. Aylana yoyining uzunligi pi taqsim 3 ga teng. Markaziy burchak minus pi taqsim 3 ga teng. Demak, mana bu nuqtadan boshlab biz soat strelkasi yo'nalishida o'raymiz. Musbat burchaklarda biz soat strelkasiga teskari yo'nalishda o'ragan edik. Bu yerda soat strelkasi yo'nalishida o'raymiz. Ya'ni manfiy burchaklarda soat strelkasi yo'nalishida o'raymiz. Mana minus pi taqsim 2 ga mos keluvchi burchakni ko'rib turibsiz.
Endi minus 2 ga mos keluvchi burchakni ko'rib turibsiz. Mana minus 2 radian burchak. Minus 2 pi taqsim 3. Minus 3 radianli burchak. Ha, yoyning uzunligi 3 ga teng. Soat strelkasi yo'nalishida o'ralyapti. Ha, markaziy burchak minus 3 radian burchagi bo'ladi. Ha, yana bitta burchakni ko'raylik. Mana minus pi ga teng bo'lgan burchak. Minus pi. Minus pi radianli burchak. Ya uzunligi minus pi ga mos keluvchi mana bu kesmani olamiz. Kesmani uzunligi pi ga teng. Uni soat strelkasi yo'nalishida aylanaga o'rayapmiz. Ha, markaziy burchak minus pi burchak bo'ladi. Burchaklarni hosil qilishning ikkinchi xil yo'lini ko'rib chiqamiz. Dastlab musbat burchaklarni ko'rib chiqaylik. Mana musbat alfa 0 dan katta burchaklarni hosil qilishni ko'rib chiqamiz. Mana bu yerda rasmda ko'rib turibsiz. Muxta aylana yoyi bo'ylab harakatlanyapti. Soat strelkasiga qarama-qarshi yo'nalishda, teskari yo'nalishda harakatlanyapti. Mana agar uzunligi pi taqsim 6 ga teng bo'lgan masofani bosib o'tsa, aylana bo'ylab. U holda markaziy burchak pi taqsim 6 radianli burchak bo'ladi. Yana takrorlaymiz. Nuqta P nuqtadan boshlab aylana bo'ylab harakatlanyapti. Mana ko'ryapsiz, aylana bo'ylab harakatlanyapti. Va uzunligi pi taqsim 6 ga teng bo'lgan yoyni bosib o'tyapti. Soat strelkasiga qarama-qarshi yo'nalishda. Musbat burchaklar uchun soat strelkasiga teskari yo'nalishni olamiz. Bu holda markaziy burchak pi taqsim 6 ga teng burchak bo'ladi. Xuddi shu yo'l bilan biz pi taqsim 4 ga teng bo'lgan, ya'ni pi taqsim 4 radianli burchakni hosil qilishimiz mumkin. Nuqta P nuqtadan boshlab aylana bo'ylab soat strelkasiga qarama-qarshi yo'nalishda harakat qiladi. Mana harakatlanyapti. Pi taqsim 4 ga teng bo'lgan yoyni bosib o'tyapti. Mana PM yoy hosil bo'ldi. Markaziy burchak pi taqsim 4 radianli burchak bo'ladi. Mana 1 radianli burchak nuqta P nuqtadan boshlab harakatlanyapti. Aylana bo'ylab soat strelkasiga qarama-qarshi yo'nalishda hosil bo'lgan markaziy burchak 1 radianli burchak bo'ladi. Pi taqsim 3 radianli burchakni ko'rib turibsiz. Endi pi taqsim 2 radianli burchakni ko'ryapsiz. Endi 2 radianli burchak nuqta aylana bo'ylab harakatlanyapti. Mana soat strelkasiga qarama-qarshi yo'nalishda harakat qildi. Nuqta harakatlanyapti. Markaziy burchak 2 radianli burchak bo'ladi. 3 radianli burchak nuqta aylana bo'ylab harakatlanyapti. Yoy uzunligi 3 ga teng, markaziy burchak 3 radianli burchak bo'ladi. Keyingisi pi radianli burchak. Nuqta aylana bo'ylab harakatlanyapti. Aylananing yarmini bosib o'tyapti. Shu sababli u yarim aylanish burchagi deb yuritiladi. Markaziy burchak pi radianli burchak bo'ladi. Üç pi taqsim 2 radianli burchak. Va nihoyat 2 pi radianli burchak. 2 pi to'la aylanish burchagi bo'ladi. Va nuqta butun aylanani bosib o'tyapti. To'la aylanish burchagi. Endi 0 va manfiy burchaklarni ko'rib chiqamiz. Mana bu yerda mana alfa kichik yoki teng 0. 0 burchak P nuqtani o'ziga mos keladi. Ya'ni 0 burchakni hosil qilish uchun P nuqtani qo'zg'atmaymiz. Nuqta harakatlanmaydi. Manfiy burchaklarda, masalan, minus pi taqsim 6 burchakni hosil qilish uchun nuqta P nuqtadan boshlab aylana bo'ylab harakat qiladi. Bu yerda manfiy burchaklarni hosil qilish uchun nuqta soat strelkasi yo'nalishida harakat qiladi. Mana ko'ryapsiz,
Sosyal ilkesi yönelişinde. Kança masafa yuradı? Pi taksimi 6 keteyin bölgen masafa yuradı. Yani bu yayının uzunluğu pi taksimi 6 keteyin. O halde merkezi burçak minus pi taksimi 6 radyan burçayı buladı. Yani şimdi minus pi taksimi 4 burçak nokta hareketlen yaptı. Yayının uzunluğu pi taksimi 4 keteyin. Merkezi burçak pi taksimi 4 keteyin. E'tibor bering, manfi burchaklarni hosil qilish uchun burchak nuqta soat strelkasi yo'nalishida harakat qilyapti. Minus 1 radianli burchak. Yoyning uzunligi 1 ga teng. Nuqta aylana bo'ylab harakat qilyapti. Soat strelkasi yo'nalishida harakat qilyapti. Markaziy burchak minus 1 radianli burchak bo'ladi. Minus pi taksim 3 radianli burçak. Nokta aylana bo'ylab harakat qilyapti. Soat strelkasi yo'nalishida harakat qilyapti. Yoyning uzunligi pi taksim 3 ga teng. Bu holda markaziy burçak minus pi taksim 3 radianli burçak bo'ladi. Endi minus pi taksim 2 radianli burçakni ko'ryapsiz. Minus pi taksim 2. Minus 2. Minus 3. Nokta, P noktadan başlayıp uzunluğu 3 keteyim borgen masafanı basılıp yaptı. Bu yayga mas merkezi burçak minus 3 radyan buladı. Keyingisi minus pi keyingisi minus 3 pi taksim 2 minus 2 pi nokta P noktadan başlayıp aylana boylab soat strelkasi yo'nalishida 2 pi ga teng bo'lgan masofani bosib o'tyapti. Natijada mana bu burchak to'liq aylanish burchagi bo'lyapti, minus 2 pi bo'lyapti.